bismillahi rohmanir rohiym bu h -ha harfi bugungi darsimiz h -ha harfi haqida 3 ta h bor biri qattiq h anu o'zbek tilidagi xo'roz deymiz-ku, shunga o'xshab ketadi qat u qattiq h keyin yana bitta h bor yumshoq h uni o'sha o'zbek tilidagi halim hasan shularga o'xshab ketadi bu 3-chi h bo'ladi bu bor-ku, yoki charchab eh, ketdim dega o'xshab ketadi tushunarli bu h harfi so'z boshida mana bu alohida shakli so'z boshida so'z o'rtasida so'z oxirida so'z o'rtasida sakkiz raqamga o'xshagan holatda kelar ekan deyarli hop bu h harfi ana endi o'qiymiz hni o'qiyman uni keyin mni keyin hu ma huma degani mana ishora qilyapti u ikkisi degani mana bu ikkisiga ishora qilib bizga ko'rsatyapti huma bu ikkisi keyingisi hum ular mana ko'pliydi ha u m hum ular huma u ikkisi degan keyingisi hunna hunna mana nni ikkilantiryapman nega chunki mana bu belgi keldi tashdid belgisi hunna ular bu qiz bolalarga nisbatan hunna hum o'g'il bolalarga nisbatan agar ular deb o'g'il bolalarga ishora qilsak shunda humni ishlatamiz agar ular deb qiz bolalarga ayol kishiga demoqchi bo'lsak ayol kishiga nisbatan aytmoqchi bo'lsak hunna deymiz hunna hilal mana hi lal yangi oy degani yangi chiqqan oy hilal mana bu l harfi bu alif lni ai cho'zaman nega undan keyin adan keyin alif keldi alifni harakati yo'q hilal mana bu l harfi demak bu yangi oy bo'ldi tushunarli a arab tilida aytuvdimku ikki xil jins bor biri muzakkar biri muannas muzakkar erkaklarga nisbatan muannas ayollarga nisbatan ular deb erkaklarga nisbatan nisbatan ishlatmoqchi bo'lsak hum deymiz agar ayollarga nisbatan ular demoqchi bo'lsak hunna deymiz hop mana hum ha u um, hum ular o'g'il bolalar hunna ular qiz bolalar hiya mana hiya u bu qiz bolaga nisbatan hua bor h keyin v uni v harfini hali o'tmadik hiya u qiz bolaga nisbatan hiya u demoqchi bo'lsangiz masalan qiz bolaga qarata u demoqchi bo'lsangiz hiyani ishlatasiz xuddi yuqorida anti qilib qiz bolaga ishlatar edikku xuddi shunday hop yangi oy hilal yangi oy mana huma u ikkisi bu ayol kishiga ham erkak kishiga ham bir xil huma deb aytaveramiz ikkita odam turadimi u erkak kishimi ayol kishimi huma deb aytaveramiz huma mnsini cho'zamiz huna bu yerda degani ha u ni a huna bu yerda degani h u n a bu yerda hammasida deyarli boshda keladigan holat ekan ho'p hal mi so'rash bu kitob sanikimi borku oxiridagi mi so'rash mana o'sha hal mi degani ya'ni maktabga borasanmi m borku oxirdagi so'roq ana shu hal deyiladi li arab tilida hal ha al hal mana yozilishi katakni tepasida ekan ya'ni chiziqchani tepasida mana bu yerda alohida shakli so'z boshida so'z o'rtasida bo'lganda yani yarmi pastga tushib turar ekana so'z o'rtasida bo'lsa bu bo, so'z oxirida hop mana ana endi rug'atlarga qaramasdan aytamiz huma u ikkisi mana bu yerda o'rgatyaptilar bizga chiziqchani tepasida hayam ma -haya. boshda kelgani uchun huma u ikkisi hum ular o'g'il bolalarga nisbatan hunna ular qiz bolalarga nisbatan hilal yangi oy ana endi mana bu yerdan qo'shimcha hiya bint hiya nima edi mana qara u degani hiya bint bint nima edi qiz u qiz bola hiya ibn u ibn o'g'il o'g'il bolani ishlata olmaymiz hiya ayol kishi bo'lib turib ya'ni ayol kishiga nisbatan u degani ibn o'g'il deya olmaymiz qizni olib kelishimiz kerak hiya bint bint pastda bitta nuqta b tepaga chiqib qoldi nga aylandi bint tepada ikkita nuqta t hiya bint u qiz bola pastda chiziqcha kelsa iya mana h i tepaga ko'tarilib qolsa aga aylanadi